Azizlerim, Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Hazretlerinin işlerini şanlı ravişte devam ettirirken şagirdlere bisyar ana şunday şagirdlerden zikir ahlından soran rükününü başkarıp geliyetken ustaz Abdümannan Abdullah damlana hazır davranması doğru getekilip kılamız. Damla merhamet. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم على محمد صلى الله عليه وسلم محترم أستاذلار محترم مسلمان مؤمن برادرلار بو سيرات مجلسة أنا جدا جزال طرزدا دوام etyapti الحمد لله أستاذلارımızdan جدا جزال بر Pandu nasihatlarını, dinimiz to'g'risidagi ma'lumotlarni eshitdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni haq payg'ambar ekanliklarini o'zi asli hech qanday dalilga muhtoj emas-ku, lekin kimlargadir shu dalillar kerak ekan, shuni zikr qilishlikka harakat qilindi. Men aytib o'tmoqchi bo'lgan bir muhim narsa shuki, nimaga insonlar shunchadan beri mana ilm o'rganyaptilar. Ko'z oldilarida Qur'on turibdi. Ko'z oldilarida shonli islom tarixi turibdi. Shonli o'sha vahshiylik hayotdan, jaholat hayotidan, botqoqlik hayotidan nur tarafiga chiqqan bir tarix turibdi. Shunday bo'lsa ham nega bir insonlar bu dinga yopishmayapti? Nega bu dindan yuz o'giryapti? O'qigan ma'lumotidan foyda ola olmayapti? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarini bir hadis muboraklarida qiyomatni alomatlaridan biri ilm ko'payadi deganlar. Yana bir hadislarda bo'lsa ilm ozayadi deganlar. Ulamolar bitta insondan ikki xil so'z chiqishi mumkinmi? Bu qanday desa, ikki gap ham to'g'ri. Ilm ko'payadi, ilm vositasi ko'payadi. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi o'sha Samarqanddagi hozirgi mana hadis markaziga borsak, Imom Buxoriy rahmatullohi alayhini safar qilgan masofasini kartasini chizib qo'yibdi. Imom Buxoriy Shomga borgan, Kufaga borgan, Bag'dodga borgan, Makkaga borgan, Madinaga borgan. Haligi chiziqnimidek ko'rsangiz, chiziqni ko'rsangiz, hayron qolasiz. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi shuncha masofani piyoda bosib o'tganlar yoki tuyada bosib o'tganlar yoki ot shunga o'xshash ulovda bosib o'tganlar. Haligi chiziqni oz borsangiz ham ko'rasiz. Muhammad Taqiy Usmoniy hafizahulloh borganlarida u kishiga tanishtirib, shuni men ko'rdim. Qarasangiz, haligi chiziqni ko'rib hayron qolasiz. Bitta hadisni deb turib u yoqqa borganlar. Makkaga borganlar. Makkadan yana bu tomonga qarab ketganlar. U tomondan yana bir hadis eshitib olib turib, bu tomonga qarab ketganlar. U vaqtda ilm vositasi oz edi, nihoyatda oz edi. Hozirga kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ilm ko'payadi deganlarida ilm vositasi ko'payadi degan. Hozir hech birimizga sir emas. Hammamiz qo'limizda internet paydo bo'ldi. Dunyoni 100 minglab kitobini internet anaqamizga tashlab olyapmiz. Qo'limizda 100 minglab kitob nusxasi bor. 100 minglab ulamolarning pandu nasihati bor. 100 minglab insonni qorilarni Qur'onni tilovati bor. Hammasi ko'zimiz oldida, quloqimizga shunday tiqib olsak bo'ldi. Ya'ni ilm ko'paydi. Ilm vositasi ko'paydi. Ilm olishlikka imkoniyat ko'paydi. Yana bir hadislarida bo'lsa, ilm ozayadi deganlar. Bu nima degani? Ilmni kamo haqquhu, ilmni haqiqiy tarzda tushunish degan narsa kamayadi. Ilmni to'g'ri talqin qila olish degan narsa kamayadi. Ilmni o'qib, o'rganib unga amal qila olish degan narsa, undan natija olish degan narsa kamayadi deganlar. Sirat darslaridan, mana bu sirat majlislaridan ko'zlangan maqsad nima? Ashrafayl Tohonaviy rahmatullohi alayhi aytadilar. Iblis mal'un bo'ldi. Allohni la'natiga uchradi. Eng mabg'uz mahluqga aylandi.
Shunday holatga kelib turib ham dedi. Shunday holatga tushdi. Uni bu holatga tushishiga nima sabab edi dedilar. U ilmli emasmi dedi. Desa, unda 5 ta ayin bilan boshlanadigan narsa bor. Ilm, aql, ibodat, irfon, ishq. Hammasi arab tilida ayin bilan boshlanadi. Shaytonda mana shu ayin bilan boshlanadigan 5 ta narsani 4 tasi mukammal darajada bor edi. Mukammal darajada edi. Shayton muallam edi, farishtalardan dars olgan edi. Ularni shaytonning ustozi ancha muncha zotlar emas edi. Farishtalardan dars olgan edi. Shaytonda ilm bor edi. Shayton ayin bilan boshlanadigan olim edi. Shaytonda ibodat bor edi. Isroiliyotda keladi. U o'sha Isroiliyot xabarlari to'g'risida la'nu kazibu va la'nu soddiku. Lekin bilamizki, shaytonni o'sha samoda sajda qilmagan joyi qolmagan edi. Bundan ham bildikki, shaytonda ibodat degan narsa ham bor edi. Yana bittasi, shaytonda aql bor edi. Alloh taolo shaytonni sajda qilmaganligidan keyin nega sajda qilmading deganda shayton aytdiki, qarang, xalaqtani min narin va xalaqtahu min tin dedi. Ey Robbim, aqlni ishlatishini qarang. Aqlni a'lo darajada ishlatib qo'yapti. Ey Robbim, sen meni olovdan yaratding. Uni bo'lsa bir oddiy tuproqdan yaratding, deb turib aqlni ishlatyapti. Qiyos qilyapti. To'g'ri, bu yerda qiyosni noto'g'ri qilgan. Aqlni ishlatgan, ishlata olgan, lekin aqlni noto'g'ri ishlatdi. Chunki u buyurilayotgan zot Odam alayhissalom tuproqdan yaralganligiga qaradi-yu, lekin buyurayotgan zot Robbi taolo Robbisi ekanligiga e'tibor bermadi. Aqlan bor edi. Yana bittasi irfon deydi, ya'ni ma'rifat deyiladi. Shaytonda ma'rifat yo'qmidi? Shaytonda ma'rifat a'lo darajada bor edi. Ma'rifat degani nima degani? Orif degani nima degani? Orif kim? Orif ham ayin bilan boshlanadi arab tilida. Orif degani bir narsani o'ta nozik darajada o'rganuvchi zotni orif deydi arab tilida. Shayton Alloh taoloni o'ta darajada bilar edi. Alloh taolo uni la'natladi, jannatdan quvib chiqardi. Shunda ham Alloh taoloni tanib, bilib turib aytayaptiki, Alloh g'azabiga mag'lub bo'ladigan zot emas. Bandalarni achchig'i chiqsa, aql ketib qoladi. Ba'zi bir narsalarni shatr kesib, yo'q qilib, rahmatidan quvib, maydab ana qilib chiqaraveradi. Lekin shayton bilardiki, Alloh g'azabiga mag'lub bo'ladigan zot emas. Alloh g'azabi kelib turganda so'rasang ham beradigan zot ekanligini bilardi. Allohga osiy bo'lib turgan paytingizda ham shatr o'rnida to'xtatib, "Ey Robbim, meni kechirgin, mag'firat qilgin, tavba qildim, o'zing tavbamni qabul qilgin" desangiz, qabul qiladigan zot ekanligini bilardi. Lekin shayton shu o'rinda ham "Robbi anzirni ila yawmi yub'asun, ila yawmi yub'asun" dedi. Qarang. Tavbani o'rniga "Ey Robbim, menga qiyomatga chor muhlat bergin" deb turib Allohdan so'radi qarang. Allohga orif edi. Orifligini sababidan so'rasam bermaydi emas, beradi albatta deb ishonch hosil qilib Allohdan qiyomatga dur muhlat berishini so'radi. Bu shaytonda ma'rifat a'lo darajada bor ekanligini alomat hisoblanadi. Lekin shaytonda bitta narsa yo'q edi. Shaytonda ishq degan narsa yo'q edi. Shaytonni Allohga oshiqligi yo'q edi. Oshiq kim bilasizmi? Oshiq ma'shuqi buyurgan narsani so'zsiz bajaradigan, ma'shuqi buyurgan narsani chin dildan qabul qiladigan, ma'shuqini har bir so'zini boshqa so'zlardan ustun qo'ya oladigan zotni oshiq deyiladi. Shaytonda Allohga oshiqlik degan narsa topilmadi. Yo'q edi bu narsa. Shuning uchun ham mal'un bo'ldi. Sirat darslaridan nima o'rganiladi? Siz man biz sharq shunos olimlarni o'qiydigan kitob o'qishidan ko'ra
u darajada kitob o'qiy olmaymiz. Sharshunoslar tadqiq qiladigan darajada biz tadqiq qila olmay qoldik. Biz ustozlar avvalda undan ziyoda edi, lekin hozirgi kunga kelib unaqa bo'la olmay qoldik. Bir ayoldan aytayapti. 20 yildan beri Ibn Taymiya rahmatullohi alayhini hayotini, asarlarini va asarlardan nima foyda ola olishini o'rganar ekan. Germaniyada bir ayol Imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhini musnadlarini 40 marta o'qib chiqdi. Musnadlarini 40 marta. Tasavvur qilyapsizmi? Musnad kitobi 36 ming hadisdan ziyodaroq. Musnadi Imom Ahmad 36 ming ta hadisdan ko'proq. Shu narsani 40 marta o'qib chiqdi avvaldan oxirga dor. Lekin o'sha ayolni darsiga hozir bo'lganlar aytishadi. Aytgan edim, eshitgan edim bu narsani. U ayol nima deyapti? Bu kitobni o'zgartira olishdi, mana bunday jihatlari bor deb, o'sha kitobni qanaqa qilib o'zgartirishni yo'lini o'rgatyapti deydi. Ularda ham aql bor, ilm bor, tadqiqot bor, lekin Allohga bo'lgan muhabbat yo'q, Allohga bo'lgan rasuliga bo'lgan ishq yo'q. Xo'p. O'shining uchun ham ular shaytonni ba'zi bir qiyosotlarini bizga dalil qilib keltirishyapti. Biz shu holga tushib qolmasligimiz uchun nima qilishimiz kerak? Hakim Axtar sohib deb o'sha Pokistonda juda katta bir olimi bo'lardilar. Maqbul bandalardan edi. 90 dan yoshlari ziyoda bo'lib vafot topdilar. O'sha kishi aytadilar. Hamma narsani o'zini sotuvchisi bo'ladi. Gohida uni hadiya qiluvchisi bo'ladi. Gohida uni tarqatuvchisi bo'ladi. Ustovosh kerak bo'lsa, ustovosh bozoriga borasiz. Oziq-ovqat kerak bo'lsa, oziq-ovqat magaziniga borasiz. Temir tegsa, kerak bo'lsa, temir tegsak magaziniga borasiz, bozoriga borasiz. Xuddi shuningdek, Allohning muhabbati kerak bo'lsa, rasulining muhabbati kerak bo'lsa, rasulining ishqi kerak bo'lsa, o'shunaqa oshiqlarning huzuriga borish kerak deydilar. O'shunaqa Allohga oshiq bo'lgan, Allohga muhabbat qilgan insonlarni huzuriga borib, ana ulardan ilm o'rganish kerak deydi. Ilm o'rganishlikda farqi bor. Ilmni Allohga oshiq, rasuliga oshiqdan o'rganish bilan oshiq bo'lmagan insondan o'rganishlikni juda katta farqi bor. Sharshunosni ustozlari ham juda yetuk ustozlar. Nihoyatda o'z sohasini mukammal egallagan insonlar. Lekin ularni juda ko'plarida o'sha ishq degan narsa yo'q. Muhabbat degan narsa yo'q. Ular ilmni bera olyaptilar. Lekin o'quvchilariga ishq degan, muhabbat degan narsani bera olmayaptilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarni tarbiyaladilar. 120 ming, 124 ming desalar mana sahobalarni adadi. U sahobalarni ilm berdilar. Qur'on o'rgatdilar. Hamma narsani o'rgatib turib, ularga ishq degan narsani ham o'rgatdilar. Natijasi nima bo'ldi? Alloh taolo Qur'oni Karimda kullan va'adallohul husna dedi. Nima degani? Alloh taolo ularni hammasini jannati qildi degan. Tasavvur qilyapsizmi Rasululloh ta'lim berganda nima ahvol keldi? Rasululloh Qur'onni o'rgatdilar, ilm o'rgatdilar, ta'lim berdilar, ibodatni o'rgatdilar. Shu bilan birgalikda ularga ishq degan narsani ham o'rgatdilar. O'sha ishq tufayli Alloh taolo Qur'oni Karimda kullan va'adallohul husna, ya'ni bularni hammasiga husno bor. Husno nima? Jannat. Jannat dedilar. Bizga sirat darslari beradigan narsa, sirat darslari bizga biz oladigan narsa o'sha ishq va muhabbat. Men aytmoqchi bo'lganim, ilm olishda ham farqi bor. Ilmni nafaqat olimidan, o'sha sohani mutaxassisidan o'shundan olish kerak birinchi o'rinda. Lekin o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan beri davom etib kelayotgan oshig'idan, muhibbidan o'sha bilan birgalikda qo'shib olishimiz kerak. Bu bo'lmaydigan bo'lsa, bizning ilmimiz quruq bo'lib qoladi. Bizning ilmimiz shaytoniy bir ilm bo'lib qoladi. U ilm bizni shaytonning ahvolini qarang, obid bo'ldi, nihoyatda obid bo'ldi. Hozir ham o'shunaqa obidlar juda ko'p. Qarasangiz, tinmay roza tutadigan obidlar bor.
tinmay Qur'on o'qiyotganlar bor, tinmay namoz o'qiyotganlar bor. Lekin oldiga kelib turib bir oz suhbatlashsangiz, voy e'tiqod to'g'risida u yoqqa ketib o'rgan. Ha, xo'p, yana ba'zi bir olimlar bor. Ular bilan suhbatlashsangiz, ilmni gapirib yuboryapti, hadisni gapirib yuboryapti, boshqalarni gapirib yuboryapti, kitoblarni keltirib yuboryapti. Lekin bir oz suhbat qilib o'tirsangiz, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnat namozlari, sunnat qilgan namozlarini umuman o'qimaydi. Ularga ilm bor, sanad ilmi bor, tafsir ilmi bor, lekin sunnatga bo'lgan oshiqligi yo'q. Halbuki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni peshin namozini sunnatini qoldirdilar. Keyin mehmonlar kelib qoldi, vaqt elchilar. Keyinchalik uni turib asr vaqti kirganlarida lekin qazosini o'qib oldilar, sunnatini. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qazosini o'qigan namozni vaqtida o'qimaslik bu o'sha bizning qalbimizda ishq, muhabbat yo'q ekanligining alomati bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarni shunday tayyorladilarki, har bir sahoba butun olamga hidoyat bo'la oladigan darajaga yetdi. Butun olamga. Hozirgi kunda ularni tarixi o'zi odamni tarbiyalaydigan darajaga yetdi. Onasi borlari, otasi borlari silay rahimda a'lo darajada o'rniga qo'yib qo'ydi. Qur'on o'qishni biladigan qorisi Ubay ibn Ka'b, boshqalar bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo ismini aytib turib, "Ey Habibim, o'shin sizga o'qib bersin" deydigan darajaga yetdi. Xorisa ibn Nu'man radhiyallohu anhu degan sahaba bor. Xorisa ibn Nu'man. Bir misol keltirib beray. Xorisa ibn Nu'man radhiyallohu anhu Oysha onamiz rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan ikkita inson bor. Onasiga o'ta darajada bir, ya'ni ota-onasini xizmatini, ehtiromini a'lo darajada o'rniga qo'yib qo'ygan zotlar bor. Bittasi Xorisa ibn Nu'man, yana bittasi Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu hisoblanadi. Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu ning boshqa xislatlari juda ko'p u ummatning ichida ota-onasiga xizmat qilishlikda Usmon ibn Affonchaligi bo'lmagan ekan. Xorisa ibn Nu'manchaligi bo'lmagan ekan. Qarang, men bitta Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ta'limotlaridan bir burchagini, milliondan bir qismini aytayapman. Xorisa ibn Nu'man to'g'risida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Oysha onamiz rivoyat qiladi bu hadisni. Men tush ko'rdim, uxladim, uxlab tush ko'rdim. Tushimda jannatda o'zimni jannatda ko'rdim. Shunda bir qori Qur'on o'qiyotdi. So'radim, bu Qur'on o'qiyotgan kim dedim. Desam, jannatda menga bu Xorisa ibn Nu'man deyildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Oysha onamizga rivoyat qilib, kazalikumul bir, kazalikumul bir, kazalikumul bir dedilar. Ota-onaga yaxshilik qilishlik shu bo'ladi-da. Ota-onaga yaxshilik qilishning natijasi shu bo'ladi. Ota-onaga yaxshilik qilishlik shunaqa foyda keltiradi dedilar. Ya'ni u onasiga qilgan ehtiromi, silay rahmi uni Qur'onini o'qigan Qur'onni jannatdagilar eshitadigan maqomga olib chiqib qo'ydi. Uni o'qigan Qur'oni, uni qilgan ibodati, uni amalini to'g'ridan-to'g'ri jannatda yetkazib turadigan darajaga yetkazib qo'ydi. Sababi onasiga silay rahim qilishligi ekan bu narsani. Shu zotni hayotining davomida yana aytadilar, ko'zlari ojiz bo'lib qolgan u zotni oxirgi paytlarda. U zot Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'ta darajada muhabbatliligidan Rasululloh qayerdan uy qursalar, o'sha yerga yoniga uy solib, ko'chib kelib yashavardilar. Bir bor Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidga qo'shni qilib uy qiluvdilar, u zot ham qo'shni qilib uy qildilar. Hazrati Ali radhiyallohu anhu uylanadigan bo'lib uylanuvdilar. Qarasalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qizlari uzoqroqdaligida biroz hali borib kelishlikda aniq bo'lyapti. Agar uyimni Ali bilan Fatima radhiyallohu anhumolarga bersam Rasululloh xursand bo'larmikin deb turib, o'zi yashab turgan uylarni ikkilariga, ikkovlarga berdilar. Rasululloh nihoyatda xursand bo'ldilar.
Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu mana shu xorisa haligi bizga uy qurib bo'shatib o'rganlardan hijolatdan bo'lib ketyapman degan ma'nodagi gaplarni ham aytdilar. Sofiya onamizga uylandilar. Sofiya onamizga uylanganlarida Xorisa radhiyallohu anhu uylarini shunday bo'shatib berib, Rasululloh Sofiya onamizni o'sha uy Xorisa ibn Nu'manni uylariga kelin qilib tushirgan, olib kelganlar. U zot umrlarini oxirida ko'zlari ojiz bo'lib qoldi. Uylari bilan masjidga ip tortib oldilar. Ip tortib, sekin ip tushab boradilar, ip tushlab qaytadilar. Masjidda o'tirganlarida kimdir biror nima so'rab kelib qolsa, tezda ip tushar ekanlardan, haligi bilan endi ko'zi ojiz odamni ip tushab yurishini o'zingiz tasavvur qilavering. O'shna qiylanib borib uyga borar ekanlar, narsasini olib kelib yana hali so'ragan insonga berar ekanlar. Shunda o'g'illari dada, biz sizni shunaqa ishlaringizni bemalol bajaramiz, bizga aytsangiz bo'ldi, desalar, yo'q der ekan. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni munovalatul faqir tahmi masori assu degan hadislarni eshitganman. Ya'ni insonga o'zi bir narsani berishligi uni yomon halokat joylardan qutqaradi degan hadislarni eshitganman. Bu narsaga o'zim musharraf bo'lishni xohlayman deb turib, o'sha ishni davom ettirar ekan. Aytmoqchi bo'lgan narsam, ilm olishni o'zi bilan kifoyalanmaylik. Ilm olishni har kimning kitobidan olavermaylik. Ilm olishni har qanday ustozdan bo'lavermasin. Ilm olishni Rasulullohdan ilm olgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni davomchi bo'lgan insonlardan olishlikka harakat qilaylik. Shunda nima bo'ladi? Alloh taolo Qur'oni Karimda juda ko'p o'rinlarda fa'tabiru ya ulil absor. Fa'tabiru ya ulil albab degan oyatni nozil qilgan. Buni ma'nosi nima? Ey aql egalari, ey qalbi ko'zi ochiqlar. Men qissalarni keltirgan, men zikrini keltirgan, sahobalarni zikr keltirilgan Qur'onda. Fir'aun kabi haddidan oshganlarning qissalari keltirilgan. Hamma keltirgan qissalarimni o'zingizni holatingizga bunday qiyoslab ko'ring degan. Fa'tabiruni ma'nosi men zikr qilgan qissalarga o'zingizni holatingizni bunday qiyoslab ko'ring. Agar siz qaysi bir toifaga tushsangiz, sizni mukofotingiz ham o'sha Qur'onda ularga jazo deb belgilanganlarni mukofoti bo'ladi yo jazo deb belgilanganlarni jazosi bo'ladi degan. Lut alayhissalomning qavmini zikr qildi, fahsh ishlarini zikr qildi. Bundan maqsad nima? Ey qiyomatga dor bo'ladigan ummat, agar sizni ham qilig'ingiz, fe'lingiz Lut alayhissalomning qavmini qilig'i bo'lsa, sizni ham vafot topishingiz bilan topadigan jazoingiz ayni shu bo'ladi degan. Ey o'zini Fir'avn deyatganlar, agar siz Fir'avnning qilig'ini tutsangiz, Fir'avnning yo'lini tutsangiz, vafot topishingiz bilan sizni ham mukofotingiz Fir'avnni jazosi bo'ladi degan. Ey ummat, agar siz sahobalarning yo'lini tutsangiz, solihlarning yo'lini tutsangiz, sizlarning ham mukofotingiz vafot topishingiz bilan o'shularning mukofoti bo'ladi degani. Sahobalarning mukofoti nima bo'ldi? Alloh taolo Qur'oni Karimda radiyallohu anhum va radu anh deb bayon qildi. Bu nima degani? Alloh taolo ulardan rozi bo'ldi va ular ham Robbilaridan rozi bo'ldilar. U vaqtda sahobalarni juda ko'p tirik edi. Hali vafot topmadilar. Nimaga Alloh taolo o'tgan zamon sig'asida, ya'ni u Alloh rozi bo'ldi ulardan. Allohdan ular ham rozi bo'lishdi, deb bo'ldi. Nimaga desa, mufassirlar aytadiki, o'tib ketgan ish aniq ekanligiga dalolat qilishlik uchun kelajakda bularni mukofoti aniq shu ekanligini bildirish uchun moziy o'tgan zamon sig'asida keltirgan deydilar. Biz ham bu sirat darslarini o'rganishimiz shoyatki, mana juda ko'pchiliklarni yig'laganlarni ko'rdik. Bu degani o'sha qalbida Rasulullohga ishq, muhabbat uyg'ondi degani. Uyg'ongan bo'lsa, bu tashkilotchilarning ko'zlagan maqsadlari xudo xolasa erishilgan bo'ladi.
وآخر دعونا عن الحمد لله رب العالمين.